Would you dance if I asked you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? And would you save my soul tonight? Would you tremble if I touched your lips? Would you laugh? Oh, please tell me this. Now would you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. Would you swear that you'll always be mine? Or would you lie? Would you run and hide? Am I in too deep? Have I lost my mind? I don't care, you're here tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. Oshnani to'yi ekan, nasib qilsa baxtli bo'lsin yoshlar. İşte hammamiz o'tirib bizning aka ukalar, og'aynilar. Nasib qilsa sog' omon o'tiraylik, yoshlar baxtli bo'lsin-da. Hep to'y yuraylik, to'yda yuraylik, beshik to'ylarda ham o'tirib yuraylik işte. Oshna do'stlar. Aka turdingmi oshna? Aka ukachilarimiz ham. Nasib endi bir qo'shiq aytib beraylik. Qo'ldan kelgancha uncha aytolmaymiz. Qo'ldan kelgancha bir oshna uchun. Dadamning soyasida. Turibman qaddim kerib, g'urur tog' qoyasida, yuribman davrim surib, dadamni soyasida. Ravon umr yo'llarim, ko'kka yetar qo'llarim, dadamni soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashadim hech so'nmadim, dadamni soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashadim hech so'nmadim, dadamni soyasida. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, yashadim hech so'nmadim, dadamni soyasida. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, yashadim hech so'nmadim, dadamni soyasida. Tirikligim davlatim, osh pishirar savlatim, onam mening jannatim, dadamni soyasida. Tirikligim davlatim, osh pishirar savlatim, onam mening jannatim, dadamni soyasida. Cuma ağlama, ağlama. Ağlama. Dadamni soyasida. Yashadim hech so'nmadim, dadamni soyasida. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, yashadim hech so'nmadim, dadamni soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashadim hech so'nmadim, dadamni soyasida. Do'stlarga zor bo'lmadim, Dushmanga xor bo'lmadim, yashadim hech so'nmadim. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, dadamni soyasida yashadim hech so'nmadim. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, dadamni soyasida yashadim hech so'nmadim. Dadamni soyasida. Serdar. Gene bir bakış bir minut. Aydın. Çok. Sabır daynam to'y ekan, yoshlar baxtli bo'lsin. Dasturxoni iniga in, bo'yiga bo'y, ham shu hammaga ham shunday to'ylar nasib qilsin. Qo'ldan kelgancha bizlardan bir ikkita qo'shiq. Ha, barakalla, barakalla. Ay. O'yin bildim dunyoni, onam qadrini bilmadim. Bildim hamma balani, onam qadrini bilmadim. Mehri uluq sarbaland, so'zlari asal qand, joni jonimga payvand, onam qadrini bilmadim. Goh yig'lasa kuldim men, yurak bag'rin tildim men, zor qadrini bildim men, onam qadrini bilmadim. Bilmadim men, bilmadim, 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 onam qadrini bilmadim. Nur tutgan zulmatlarga, kaf tutgan zahmatlarga, aldanib ulfatlarga, onam qadrini bilmadim. Ishim qilib bahona, to'ylar bilan chayxona, men nomard, men devona, onam qadrini bilmadim. Ishim qilib bahona, do'stlar bilan chayxona, men nomard, men devona, onam qadrini bilmadim. Bilmadim men, bilmadim, onam qadrini bilmadim. Tilla deb ko'p chopdimi, dunyo deb ko'p topdimi, moli dunyo topdimi, onam qadrini bilmadim. Bilmadim men, bilmadim, onam qadrini bilmadim. O'yin bildim dunyoni, onam qadrini bilmadim. Bildim hamma balani, onam qadrini bilmadim. Bilmadim men, bilmadim, onam qadrini bilmadim. Ay молодец. Sağ ol. Aydın Cuma. Ha, amin qilyapmiz bachalar, amin. To'y to'yga ulashsin. Yoshlarim xudo, xudolarim bag'ishlik elchisi bo'lsin, xalqimiz tinch bo'lsin. Sabrbay nevaramiz ham qo'shqani bilan qo'sha qarisin. Balli oshnamiz ham kelinining huzurini ko'rsin, halovatini ko'rsin. Nasib qilsa to'ylar to'yga ulashsin. Ha, yurtimizning eng bir baxtli mashqalarining qatorida baxtli mashqala bo'lib o'ynab kulib murod maqsadlarga yetsin. Allohu akbar. Ay молодец. Sensiz qancha azobni yutdim, kelar deb har kun yo'lingni kutdim, lekin qadrim bilmading yor, kelmading. Sensiz qancha azobni yutdim, kelar deb har kun yo'lingni kutdim, lekin qadrim bilmading yor, kelmading. Dur şurada dur. Kartınızı. Aramını qiladi. Aydın unda. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ha, mana bugun bir yaxshi niyat bo'lyapti, yaxshi to'ylar bo'lyapti. Yangi oila dunyoga kelyapti. Mana shularning baxtini bersin Xudojon. Yoshlarimiz qo'sha qarisin, xudolar ham bardili keldili ming yillik qatnashda bo'lsin, xalqimiz tinch bo'lsin, to'yimiz ko'p bo'lsin Xudojon. Shu duoga qo'l jazib o'tirgan odamlarning, ya jamiki yurgan musofirlarning hammasining yaxshi kuni ko'p bo'lib to'yi to'yga ulashaversin. Sabr nevaraning baxtini bersin, Shayra singil bilan qo'sha qarib qarashsiz, baqib betaraf diyorimizda eng bir baxtli mashg'ullarning biri bo'lib o'lib o'sib yursinlar. Va alaykum assalom. Keling amaki. Keling. Siz uni yoqdan keling amaki, shu yoqdan keling shu yerga. Geçin, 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 geçin. Anar geçip, anar geçip, anar geçip tazim. Kovucu çalın, kovucu. Ses çıktı da. Ay malades, malades, malades. Sağ ol, sağ ol. Endi tazim verin. Cuma ağasına bir salam. Cuma oturun deyin indi. Ha, o'tiringlar, o'tiringlar. Oturun ya. O'tiringlar yoshlar. Kelinglar, kelinglar, o'tiringlar, kelinglar. Hamma o'tirsin, o'tiringlar. Kelinglar. Yana yaxshimisiz? Umid vayankum bilan men 44 yıllar ishlashdim bilan. Ha. Shu Qoraqalpoq bilan ko'k dünya shu masalalarni vayankumizga farqi. Endi bir qo'shiq qo'shiq ham bo'lsa yomon bo'lmas edi bir. Ish bosh tomoq sujatda uxlamoqda ekan. Aka qo'shiqni yaxshi ko'raman. Yoshlar baxtli. Qolinglar. Bismillah. Tushiraman. Yaxshi tilak qilgan. Al jiyan, ayt. Sabır şaira baxtlı olunlar. Sünnet toylarda oturup görüşürüz. Aka siz ham bir ayting ayting. Voy, sog' ol. Men yomon ko'p aytib mendan boshqa kadrga tushgan odam yo'q. Bolalar, yoshlar baxtli bo'lsin, qo'sha qaringlar. Shu uvali chuvali bo'linglar. Va shoirasingdami, sen nasib bo'lsa shu qayna qaynotangga xizmat qilganda tovoningdan nur chiqsin. Zo'r zo'r shunday bir zo'r kelin bo'lgin. Ha, nasib bo'lsa. Sabrbay sen ham asragin bir bir hayotning shunday nimasi bor-da, shu asrasang iyinlashsanglar juda uzoqqa ketasizlar. Nasib bo'lsa yaxshi kunlaring ko'p bo'lsin. O'g'li qiz bo'lib o'ynab o'sib yuringlar. Ha, to'ylaring to'yga ulashib bersin. Shu yerda o'tirganning hammasini Xudo yaxshi kunga yetkazsin. Sardorbay sizning ham ovozingizga ovoz qo'shilsin. Serdar sening ham yetgan yana ham bir tozadan toza bo'laversin. Sog' ol, sog' ol. Böyle ko'tarib beraman, ikki tinga qo'yib tushganlardan. Hammangizga ustunlik tilayman. Bariga kelinlar sizlarga ham nasib bo'lsa ullaring bo'lib sunnat to'y berib jaringlar sizlar ham. Dasturxoningga fayz barakasi artib bersin. Olinglar. Qo'yinglar jumani. Oltinchi qizimizni uyga uzatyapmiz. Xayrlisi. Serdar bir Benim bilan qo'sha qadi. Shoira singlim, shoira borgan yeringdan bog' nasib bo'lsa kelasi yillarga nevara to'ylarda o'tirmak hammamizga nasib etsin. Hammaning boshida bor qo'l uylantirmak, qiz uzatmak. Qiz uzatib yig'lamagan ota bormi degan. Mana shu bizning qizimiz shu. Serdar bir chiroyli sana ayting yana. Olinglar, oling. Ha, oling. To'ylaring to'y bo'lib ketsin nasib bo'lsa. Sen bachani qulog'ingga tortaman. Thank Mana, enam görkez. Mübarek, salam aleyküm, otursanız. Elin götür, elin götür. Adamlar çepak çalsa bu sıkıntı. Hayra kızım, meni unutma, menga bir bo'lak haydab ketmasang men tortni yaxshi ko'raman. O'ngray, muzikantlar. Idirim, idirim. Ey sabır tort. Ay mal. Çepak çalın o çepak. Çayka ya onu, çayka. Çayka ilk ilk çayka. İlk çayka, çayka, çayka indi, çayka. Buraya kara, buraya kara. Buraya burçka olsun. Burçka. Çayka, çayka, çayka masam. Tamam tamam kal, indi kaldır kaldır başam parmağından. Ana baba. Tamam tamam gerek de gerek de boldu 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 dökme dökme. Aha, tamam. Tamam. Uylanganda shu sapaqda bo'lmagan. Salomatlik bo'lsin, yaxshilarimiz baxtli bo'lsin. Tushmachi kelin Chaqa to'ylarida nasib bo'lsa, omad kunlarida qatnashmoq hammamizga nasib etsin. Eng yomon kunlarimiz shunday bo'lsin. Shunga borsa to'y deb boradi. Ay молодец. Yurtimizga kerakli mashinalar. Ey Doniyor bilan birga Sağ olun Aydın siz. Voy o'motan. Aydın size. Sağ olun. Aydın siz. Alın onu da. Davlatning odamlari turkmanchaga yaxshi. Yoshlar ham qo'sha qarshi. Shu o'zlaridan o'lib o'sib ko'paysin. Mana shu yigitlar hammamiz yaxshi niyat bilan kelib o'tiribmiz. Nasib bo'lsa bundan buyoq ham to'yni ham sog' salomat savoyiq. Xudolar ham borish kelishni ming yillik bo'lsin. Xalqimiz tinch, to'yimiz ko'p bo'lsin. Ey rahmat. Ay молодец. Nasib bo'lsa shunday. Endi to'y dasturxonlari bo'lsin. To'kin sochinli bo'lsin, xalqimiz tinch bo'lsin Allohjon. Shu mana yozilib turgan narsa bir bizning sog'lig'imizdan, boylig'imizdan nishon beradi. Bular bir katta davlat. Davlatimizga davlat qo'shilaversin. Dasturxonga baraka bersin. Hammalaringiz dashga tansga chiqib muzikantlar Qo'nib boryapti. Katta pul qilib keldim. Ay, undayga pulingizga uyat bo'ladi. Uyalmaysiz. Qizil. Qizil emas, ochiq qizildan kirib bunday giloyamiz edi. Ikkita. Yarim pivo. Men singlisi menga Pivo ko'proq ichmaymiz beradi. dedi. Men singlisi ko'proq beradi menga. Yo'q, almayman. Yana beradi. Doğru aydiya, doğru aydiya. Singlisini ko'proq ko'r, ko'proq ko'r. Bering. Bu yoqlar so'ramadim. Buna bermaysizmi? Yo'q. Bizda ham ko'proq. Ne bo'lsa ham yana stop ko'taramiz. Yana Yo'q, yo'q. qo'shib. Yo'q, yo'q, bu yetilishim kerak. Opasiz. Boshqa yo'q, o'zi to'rtta bor. Ha, men uni. Shunga berilmasangiz. Bilmasam. Sizdan Ha, abi. ha, shu yoq. Turdaka, o'zimni hisoblashaman sizlar. Ha, sizga. Oldin de paylamalıysa paylap yatma. Yana bor, mana. Oturun siz oturup oturup otur ko'rkozing otur. Qizimiz o'shira. Oğlumuz ham kam emas. Kelin yaxshimi kuyov? Kuyov! Kuyov! Kelin yaxshimi kuyov? Kuyov! Kelin, kelinimiz o'shiray. Kuyovim degan, kuyovim. Jizdan chiqib. Birinchi olib, nasiya ishlamaysan sen. Yo'q, yo'q. Nalikchi ishlayman. Ramazan Allah Ramazan. Havo dasturxon. O'tiraylik. Apa, beri qarab. Yana bir yetkazib ko'chatib xizmatlarini ko'chatib ertadi. Apam haqing. Shakarisin. Telefon qilaman. Buradaki birov nonni Bilmem. Kelin. Yeldi qizim. Ham birovni. Al taşlayın. Men telefon yo'q. Bilmayman. Shura qo'ying. Nima shunda telefon olib bergan. Bag'tli qush shakaringlar. Elning havas qilgan mashqalari yetishinglar nasib qilsa. Do'stlarim jesin. Boshlig'idan. Bor bo'lsa uyda kim bor katta bizlarda. O yoqqa qaramang, bermang uni. Endi Endi bir amin edin. Amin. Nima deyman, bag'tli bo'lsin, ikki yosham qush shakarisin. Bola chaqasi ko'p bo'lsin. Nasib qilsa elning havas qilgan mashqalaridan yetishsin dey. Amin. Bag'tli. Ay молодец, sağ ol. Ya men chiqib qo'lim og'rib qoldi. Kelin bizni dashi turaman dedik. Sen chiqmadiki qo'lim oldi. Keller. Tamayildizlar.com Durmuşun yolun saylap, bu toy günü nur paylap, otursun sen göz yaşayla. Nemelerdeki duygu, ya yaşayla diyar sevgi, otursun göz yaşın gizle. Durmuşun yolun saylap, bu toy günü nur paylap, otursun göz yaşın ayla. Nerelerdeki duygu, ya yaşayla diyar sevgi, otursun göz yaşın gizle. Aybi yok göz yaşın damcaları gövherde, Çıtmağır kalam kaşın, seyirükten yarı sey. Senki arzu ak yol senki, bahtın beren ıkbal senki göz yaş, bahtı göz yaş. Aybi yok göz yaşın damcaları gövherde, Çıtmağır kalam kaşın, seyirükten yarı sey. Senki arzu ak yol senki, bahtın beren ıkbal senki göz yaş, bahtı göz yaş. Dur dur. Oyna aslanlar oyna hani. Davay. Kıyır kıyır. Nurjahan. Gelin giyevem bir oynasın, gelin giyev üçüyle bir. Gelin elinden tut oyna, geline kara. İkin doğrula oyna. Baba. Shunday qilsa juda yaxshi o'ynaysizlar. Juda yaxshi o'ynaysizlar. Ay молодец, sağ ol. Ağzına sağlık. Sağ olun. Endi qani yoshlar bir dua bering. To'xtamiz da amaki bir minutda. Shu to'xtamsin joyida ikki. Qani aydın. Bering duoni. Allah'ım baxt saodatli olsun. Bargan yerda taşlay qalsın. O'zlaridan önü o'sib, bolali chaqali bo'lib, to'ylar qilsin, to'ylarda hammamiz qatnashib, barishli kelishli bo'lib yurmak nasib ro'z aylasin Allohim. Allohim hammani to'yga yetirsin, xizmat qilganlarga ham Allah'ım qo'llab qo'rib yursin musofir. Allohu akbar. Yashang. Ayting baba, ayting. Vay amin. Şu ilk yaşta bir dua bileyik. Bu korganım desin. Hem yoldaşım olsun. Dört çağrı dostum desin. Son son son. Muhammed ümmetim desin. Bebe Fatma Kürşahım desin. 18 min olanın sardarı. Yalnız Allah'a talaşı ilk yaşta öz panayla asırasın. Afatdan, külfətdən, oddan, suvdan görünüb və görünməyib kelayotgan balalardan bizi asrab. Ay yashang. Nasip olsa şu ikki yaşlı baxtılar, bağıtlayı əmin, ay bağıtlı, altın tağıtlı maşallah olsun. Həmişə sualın yaxşılıq. Amin. Atası ham. Ay. Ha aydın aydın. Yoshul aytsin otasi. Aydın. Aydın aydın aydın. Amin. Amin. Aydınız. Aydınızga sır qilichib. Arasını siz ham dua verin. Aydın siz. Amin. Köp bilsin, kul bilsin, köykün toplayın, mul bilsin. Başığa, başığa, kocayı kıdırdarsın, koşuğa. Şu iki yaşqa Xudayım Teala uzak ömürler versin. Perzentler versin, nasip bize sağ aman, oynap cansa oynap. Ay bağıtlı maşallah. Ay молодец. Bir minut. Tazim bering, tazim bering. Salgin, salgin. Kelinga ham, kelinga ham tog'asi. Qiz yar yara o'lar. Ay молодец kelin. Bermem, coş, bermem. Ne oldu yine? Bana coşun. Xudalar, nasılsa kel, Çaraka, çeçeler, apalar, sinirler. Akşamda hemmemiz toyga varımıza nasip olsa, mayli mi? Hey, belki bir kişinin. Evet, toyga varımıza, Akşamda toyga hamma. Köp karısı keç kırıncı yedi de. Köp karı. Bir yelkangizga boshimni qo'yay, o'zimni tog'im deb erkalab suyay. Söyle kardeşim. Yagona baxtingiz boringiz bo'lay. Yaşlara bir sizni hammadan ham yaxshi ko'raman. Dilek dilek. Dard cheksam dardimga darmon o'zingiz. Dilga xush yoqarkan shirin so'zingiz. Men o'sha siz sevgan go'zal yuzingiz. Sizni hammadan ham yaxshi ko'raman. Yor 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 istagim mani. Yonimda bo'ling siz har doim mani. Yor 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 tilagim mani. Baxtimga sog' bo'ling har doim mani. Yor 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 istagim mani. Yonimda bo'ling siz har doim mani. Yor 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 tilagim mani. Baxtimga sog' bo'ling har doim mani. Birdek oqayapmiz umr yo'lida. Taqdir yaratgan Robbim qo'lida. Birgamiz gohi bor gohi cho'lida. Sizni hammadan ham yaxshi ko'raman. Birgamiz gohi bor goh cho'lida. Sizni hammadan ham yaxshi ko'raman. Biroz yelkangizga boshimni qo'yay. O'zimni tog'im deb erkalab suyay. Yagona baxtingiz boringiz bo'lay. Sizni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Yor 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 istagim mani. Yonimda bo'ling siz har doim mani. Yor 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 tilagim mani. Baxtimga sog' bo'ling har doim mani. Yor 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 istagim mani. Yonimda bo'ling siz har doim mani. Yor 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 tilagim mani. Baxtimga sog' bo'ling har doim mani. Olma otdim otganga, diydasi tosh qotganga. Hijronlaring sochdagi oqqa. Sensiz o'tar yigitlik chog'im, ey hijronlaring sochdagi oqqa. Gulim uzildi, endi uning bog'boni boshqa. Olma otdim otganga, diydasi tosh qotganga, dunyo bo'lar qorong'u sevgisini sotganga. Olma otdim otganga, diydasi tosh qotganga, dunyo bo'lar qorong'u sevgisini sotganga. Olma otdim otganga, diydasi tosh qotganga, dunyo bo'lar qorong'u ey sevgisini sotganga, sotganga. Olma otdim otganga, diydasi tosh qotganga, dunyo bo'lar qorong'u sevgisini sotganga. Olma otdim otganga, diydasi tosh qotganga, dunyo bo'lar qorong'u sevgisini sotganga. Size yürü geç gidiyorum, yürü geç gidiyorum. I'm wearing what I need. Your big, big love, your big Men üstüme saçak kim yok mu? Başım aha erkek. Süvidi tilminmez bir. Olya sağ olun. Sağman varın. Sağ olun. Ak yol. Sağlık. Yavaş yavaş. Endi bunday bachalar. Vaqtimiz o'tib boryapti. Ey, o'taylik. Vaqtimiz juda qisqarib boryapti. Yigitlar, sizlar jang'aga jerga o'tib o'tirasizlar, artistdan baravar qo'shiq aytib beradi. Kelinni kirgizaylik. Tamam. Endi yaxshi. Kelin Yaxshi bo'lish bitta. Tamam. Ko'chada yaxshi bo'lish bitta. Ko'chada, u yoqda juda ham qiziq yeri bor. Mahallada. Yavaş yavaş yavaş. Shoshma. Bu yerga qara. Gelin, sen bas. Hakikaten sen bas. Anam mana jigatlar kelish deydi. Şurada kım işte aldı da kım var mı işte? Pastdan 3 marta. Endi o'ng oyoq. Aha. Endi Anam ayak basışık neydi öyle? Bastım ben özüm. Qo'sha qara, qo'shig'ini ta'zim ber. Ta'zim ber. Enkayib kira. Rahmat, rahmat. O'tir, o'tir. Kuyovning chiqayotganidan dadidan chiqma. Shunday kelindir bormi? Bor. Men shunday kelin edim. Bizim sesimiz de ama Ne var paket tak ne var? Buyurun. Apa? Ya qarang. Tatlı gelin bu cüvermiş. Ana. Şurada buzatın duşta. Ay Ne çıka? Bir şey. Ay sağ ol. Ana al. Başlarına öyle çıksın mı? Ay sağ ol. Aydın onda. Altın baktılar, kuşak erip kızı kurt, nasip kızı azlavlayacaklar, qo'llab quvvatlab, hamma itagidan ko'rib, yoshlar baxtli. Suiditil, ver bu apana bro. 50 lira. Alın apa. Onu menke. Ha gelin. Neme? İçeri girin. 1 2 Ayak basışık gidiyor. Ya halde kıstın mı? Ben 3 diyende. 1 2 3. Tamam, tamam giye bastı. Çöpek çalın giye bastı. Çöpek çalın. Aýdyň onda. Yaşlar bahtlı olsun, koşan gayrısın, ömürsün, yüzsün. Sağlaman işler, sağlaman emanet çıkamazsan ne yapmıştır? Oturmak hemmemizge toylar kılmak nasip olsun. Ovqatni ochib olmayman. Avqatni avqatni Hayır, hizmet bizden. Aa, harman harman. Kafir maçı. Sabirkanız uylanayotgan ekan. Yoshlar baxtli bo'lsin. Sizlar bilan qo'sha qarisin. Nasib qilsa bir eng baxtli mashg'ulotlar bo'lsin. Mana bugun to'yda xizmatga ovqat pishirdim. Nasib qilsa hamisha to'ydan boshi chiqmay jotsin-da. Sog' omon ishlab, sog' omon uylari borsin. Jabbar aka, senga ham rahmat. Mayli. Aha. Sog' bo'ling. Kamerachi uka, sizga ham rahmat. Молодец ağa. Sizga baraka. Sizin hem eliniz yüzünüz dert görmesin. Madama toprak yuttuğunuz altın olsun, toyumuz kan olsun. Nasib qilsa. Siz pişirin, biz düşüreli. Ilayım toyda olalı. Sog' bo'ling. Alın. Garca koyuverin indi bunları. Ha? Garca koyuverin ha. Ha, ha. Ay молодец ağa. Eliniz yüzünüz dert görmesin. Bu naharın iyisinden doydum ha men ya. Hali iymen kan. Yo'q, qo'yib bering. Yok sağ olun iyisinden doyup otayın ha. İyisi bir başkaça da. Молодец ağa sağ olun. Sog' bo'ling. Oppoq sochlarida sabr beshigi, ajinlar qatori jabr beshigi. Biz ochib kirmasak mehr eshigin, qarsillatib yopsak qabr eshigin, ulgur ochilmasdan qabr eshigin. Eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qil. Ey do'stim, ey do'stim, davlating imkoning bo'lsa, tulporing choparga maydoning bo'lsa, manziling ko'zlagan karvoning bo'lsa, eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Bu dunyo nimadir, bu dunyo o'yin, bugun yutsak erta yutqazish tayin. Boshqa ishingni qo'y ey ahad qayyum. Eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Bor boyligi taxting shular emasmi? Bor davlatu taxting shular emasmi? Axir sening baxting shular emasmi? Eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Ey do'stim, ey do'stim, davlating imkoning bo'lsa, tulporing choparga maydoning bo'lsa, manziling ko'zlagan karvoning bo'lsa, eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Berkingan ko'zlaring qayda? Laylim sado bergina izlaring qayda? Oromim berkingan ko'zlaring qayda? Yuragim olovda, qo'llarim mayda. Sog'indim senchi etasan hech. Yuragim olovda, qo'llarim mayda. Sog'indim senchi etasan hech. Ko'zimdan yosh bo'lib oqmoqda so'nch, bag'rimga tosh bo'lib botmoqda so'nch. Ko'zimdan yosh bo'lib oqmoqda so'nch, bag'rimga tosh bo'lib botmoqda so'nch. O'tdan olib suvga botmoqda soch. Sog'indim senchi etasan hech. O'tdan olib suvga botmoqda soch. Sog'indim senchi etasan hech. Meni devonadan farqim qolmadi, Visolingdan o'zga oshim qolmadi. Meni devonadan farqim qolmadi, Visolingdan o'zga oshim qolmadi. Sensiz ish yurtida qadrim qolmadi. Sog'indim senchi etasan hech. Sensiz ish yurtida qadrim qolmadi. Sog'indim senchi etasan hech. Laylim sado bergin izlaring qayda? Oromim berkingan ko'zlaring qayda? Laylim sado berginay izlaring qayda? Oromim berkingan ko'zlaring qayda? Yuragim olovda, qo'llarim mayda. Sog'indim senchi etasan hech. Yuragim olovda, qo'llarim mayda. Sog'indim senchi etasan hech. maydoning bo'lsa, manziling ko'zlagan karvoning bo'lsa, eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Zina ustunmas ota onangdan, mol davlat ustunmas ota onangdan, hashamat ustunmas ota onangdan, maishat ustunmas ota onangdan. Eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Yiqilsang bir kunda tashlab ketarlar, odam bo'lib ortga solgin bir nazar. Eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Oppoq sochlarida sabr beshigi, ajinlar qatori jabr beshigi. Biz ochib kirmasak mehr eshigin, qassillatib yopsak qadr eshigin, ulgur ochilmasdan qabr eshigin. Eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Ey do'stim, ey do'stim, davlating imkoning bo'lsa, tulporing choparga maydoning bo'lsa, manziling ko'zlagan karvoning bo'lsa, eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Ey do'stim, ey do'stim, davlating imkoning bo'lsa, tulporing choparga maydoning bo'lsa, manziling ko'zlagan karvoning bo'lsa, eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Sakın. Göräliň. Yaşlar geldi, oluyor. Olsun. Hürmetli aziz mehmonlar, o'rnlarimizdan turib, keling. Bersinler, komşucanlar kelganda, choy hamlab damlab bersinlar. Davri davran sursinlar, xush-shaharib yursinlar. Allohimning bag'ri keng, o'g'il qiz ham ko'rsinlar. Kelin-kuyovlarimizni birinchi do'stlar davrasiga valsni taklif qilamiz. Kelin-kuyovlarimizni o'zlariga bezatilgan o'rinlaringizni o'tirishga ijozat qilamiz. Yor yor ayting azizlar. Kuylar to'lsin yor yor. Bollakamiz xonadonida to'ylar bo'lsin yor yor. Bismillah deb azizlar non ushlating yor yor. Mana shu kelinimiz poyiga gul chechagizlar yor yor. Hurmatli aziz mehmonlar, mana bugun fayzli xonadonlardan biri bo'layotgan Bolli akamizning xonadonlarida bugun shirinlar shakar farzandlari Saburbek va uning umr yo'ldoshlari Saira oilasining bugungi bag'ir to'yi bilan to'yimizga tashrif buyurgan mehmon, mezbon san'atkorlar nomidan yoshlarimizni qizg'in, samimiy tabriklaymiz. Yoshlarimizga umr, sog'lik, salomatlik, kelgusi ishlaringizda kattadan katta muvaffaqiyatlar tilaymiz. Ilohim yuzlaringizdan kulgu, lablaringizdan tabassum, ko'zlaringizdan nur ketmasin, bellaringizdan quvvat ketmasin, qalblarda hech qachon g'am bo'lmasin, ko'zlarda nam bo'lmasin. Qutlug' bo'lsin sizga bugun kamolat, to'y bashoratli yor bo'lsin. Sevgilinga xiyonat qilmang iltimos, hayoting hamisha baxtiyor bo'lsin. Qalbingizdan ketmasin quvonch, labingizdan ketmasin kulgu. Qutlug' kunda sizga ataymiz. Kelgan do'stlarimizni niyatidir bu. Do'stlar davrasiga mana shunday taklif. Yoshlar baxtli bo'lamiz, vals so'zi, vals so'zi, vals. Yoshlar baxtli bo'shavara. Erkim yok, sabrıma gelse yara. Qara gözleri to'nib turib nishonini, Muňa aşığın söýgi ýükün gerdenimde taşlanyny. Bu halyma seret, razy bola ýürek ýanyp dur. Bakanda qara gözleri to'nib duran nishonini, Muňa aşığın söýgi ýükün gerdenimde taşlanyny. Bu halyma seret, razy bola ýürek ýanyp dur. Vaqti bo'ladi. Endi qarsaklar bilan kelin kuyovlarimizni o'zlariga bezatilgan o'rinlariga. Kunda to'yi tomosha. Bazmdamiz biz. Qo'shiq aytib navo nazmdamiz biz. Sizlarga yerim xalqim bir umr ta'zimdamiz biz. Assalomu alaykum qadrdonlarim, opajonlarim, singiljonlarim. Oq niyatli xalqim, jonajon xalqim. Jonim fido etsin, ketmaydi haqqim. Sizlarga xizmat qilish diktorlik burchim. Assalomu alaykum qadrdonlarim, akajonlarim, ukajonlarim. Tangrim yurtimizga nazarini solsin. Islom kelajakka farzandlar qolsin. Qo'shiqlar tinglab yuragingiz oromlar olsin. Assalomu alaykum qadrdonlarim, otajonlarim, onajonlarim. Hurmatli aziz mehmonlar, yana bir bora xush kelibsizlar, qadrlarga xizmat qilamiz. Avvalambor Xoliflar oilasiga to'y ahliga to'ylar muborak bo'lsin. Shu xonadondan shirin-nashik farzandlari Sobirbek, uning umr yo'ldoshlari Sayralarning bugungi to'yi bilan to'yimizga tashrif buyurgan mehmon, mezbon san'atkorlar nomidan to'yimizga kelolmay qolgan barcha aziz mehmonlar nomidan yoshlarimizni qizg'in va samimiy tabriklaymiz. Yoshlarimizga tilagimiz buydog'imizday buyuk, orchamizday uzoq umr, buloq suviday hayotingiz qaynoq bo'lsin yoshlar. Bir-birlaringizni hamsha hurmatda, izzatda sevib, sevilib yashangizlar. Bugun esa yoshlarimizning davrasini ochib bermak uchun ilk bora tabrik so'zi navbatda Juma Choriyev og'amizdan eshitamiz. Davramizda bo'lsin, marhamat. Har bir xonadonda azizdir mehmon. Mehmonni mezbondan judo qilmasin. Yaxshi niyat bilan yozdik dasturxon, qadam yetgan joyga balo yetmasin. Marhamat. Assalomu alaykum hurmatli to'yga kelgan aziz mehmonlar. Hepimizi hoş gördük, hoş geldiniz. Mana bugün görüşümüz yani Televizyon olsun, sağlamı olsun. Türkiye'deki toy ekranında bir toy da var. Benim dostum Kallı Hanım'ın evinde şöyle şatlıklı bir olmak yaptı. Meni şu fırsatla faydalanıp yaşları kutlayan, sağlık olun, bahtlı olun, hayırlı, koşa kadar Şimdi hurmatli onalar, to'yimizda bir quramachilikni geçiradi. Xizmat edigan odamlar. Qaranın mehmonlar. Bazı bir quramachilikni geçiradi şu to'y hurmatli. Tabuncular, amatim bersin, chiroyli ketsin. Sizga rahmat. To'ylar muborak, xush keldingiz. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hamisha to'y ochib yurishni nasib etsin. Bugun 30 oktyabr 2022 yil. Figaro düğün salonida bo'layotgan Sobirbek, uning umr yo'ldoshlari Sayralarning bugungi baxt to'yini ochiq deb e'lon qilamiz. Ildiroz qarsaklar, o'tirmangizlar, o'ng'ayishib o'tirib qolasizlar. Qani qarsaklar? Kelin-kuyovlarimizning o'zlariga bezatilgan o'rinlarga o'tirishga ijozat beramiz. Marhamat. San'atkorlar jim bo'lamiz. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onaning ta'rifi mehri boshqacha. To'lsa hamki hatto 90-100 yoshgacha. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Ona bor dunyoda hayot o'zgacha. Yashaydi onamiz bizlarni o'ylab. Kecha-yu kunduz Xudodan baxtimiz so'rab. Onasiz qolganlar to'ymaydi yig'lab. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Ona bor dunyoda hayot o'zgacha. Odamda martaba, obro'y bo'lsa ham, qo'lida millionlab puli bo'lsa ham, yonida otasi bo'lgan qo'shiqlar sizlarning qalblaringizdan joy oladi degan umiddamiz. Video operator akalarimizga biroz qiyin bo'lar, qiyin bo'lsa ham ularning qilgan tasviri bir umrlik esdalik qolar. Navbatning sog'liqqa beramiz. To'yimizni bu oqshom kuy qo'shiqlar yayraydi. Mehmonlarni qilib shon, yosh xonanda kuylaydi. O'z sevgisini ish yo'lida kezardi. Bu muhabbat kuychisi Qobil ukamiz kuylaydi. Navbatni sog'liqqa beramiz. Avvalambor assalomu alaykum aziz mehmonlar, to'ylar olsun. 2 yoshga uzoq umr tilaymiz, bor sog'lik tilaymiz, Sobirjon do'stim baxtli bo'l. Qo'sha qara. Chiroyli qo'shiqlar sizlar uchun. Ochilgan gulim galada. To'y olsun Azmi baba. San'atkorlarimiz davramizni to'ldirib o'ynagan aziz mehmonlarimiz, sog' bo'ling, salomat bo'lingizlar. Sizlarning ham xonadonlaringizda shunaqa to'ylar ko'p bo'laversin. Bugun esa Sobirbekning oshnasidan, Zakir oshnasidan 100 ming manat davramizga prizga kelib tushdi. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Bu prizlarni esa o'yinning davomida yigit demaymiz, qiz demaymiz, oyog'idan o'ta chiqib o'ynagan aziz mehmonlarga shu 100 TL prizimizni topshiramiz. Umar bilan, Osmon bilan, pok pokiza osmon bilan dinning qarzlar beradi. Qarzlar chalgan qo'llarimiz dard ko'rmasin. Kechamiz davom etadi. So'zlayman degan aziz do'stlar, shu gapni meni ham yozing, meni ham prizga deb turmangizlar. Men bo'sh vaqtim deb yozdirib ketaveringizlar, prizlaringizni olib ketaveringizlar. Kechamiz davom etadi. To'y egalar, to'y egalar, marhamat davramizga, to'y egalar. Davramizda bo'lsa bugun hayajonda, bugun juda xizmatlari yaxshi bo'lgan aziz akalarimizdan Zakir akamizning bugun xizmatlari juda ham zo'r bo'ldi. Zakir akaning uylangan to'ylarida ham barchamiz birgalikda qatnashmoq nasib etsin. So'zlayman degan aziz do'stlar, marhamat davramizga kelingizlar. Xudog'aylar, xudog'aylar, xudog'aylar. Qani edi xudog'aylar? $100, $1000 o'yinning orasida qistiradi, qistiradi, deb turadi, qistiradi. Buyurun ben de alayım. Bana? Ben de alayım. Aynen. Mehmonlardan bizim bir işimiz yok. Biz kechamizda kelin kuyovlarimiz bilan davom qilamiz. Bugun kelin kuyovlarimizga hamma niyatlar, hamma tilaklar shularga. Endi kim meni yozing desangiz ham yozmayman. Kechamizni davom etadi. Otang oq yo'l deydi, boshingni silab. Onangizda qoldi, baxtingni tilab. Opa-singling qoldi, orqangdan qarab. Kelinchak borgan, uying muborak. Chaman sarbi bo'ldi, qaddingni holi. Yuzman atridir, zulfing shamoli. Boshingdan ta oyoqqa boqqa o'ralding. Ko'zni qamashtirgay oydek jamoling. Shu uyda palak yoz, chirog'i bo'lsin. Yaxshi yomon kunda bir tog'i bo'lsin. Lutfi nazakatda, vafo bog'ida yaringning yarashgan hamrohi bo'lsin. Seni baxt yozilgan ostona kutar. Oyingga gul sochib hayroning kutar. Bu endi hovlini mehringga to'ldir. Muhabbat shivani parvoning kutar. Shu kelin yulduzday abadiy kulsin. Bahor yo'lingga kushasin chechak. Shu yoshlik, shu chiroy umring bahorin sarg'ayish bilmasin suluv kelinchak. Yoshlarimizga yana bir bora to'ylari muborak bo'lsin. Ilohim, yurgan yo'llaringiz oydin, peshonangiz yorug', aziz umringiz ibratli bo'lsin. Shirin shakar farzandlarning onasi, otasi bo'lingizlar. Sizlardan tug'ilgan farzandlar inson bo'lsin, insonlar ichida inson barbari bo'lsinlar. Endi esa yana navbatni xush ovoz san'atkorlarga beramiz. Siz aziz mehmonlarimizni o'yin kulgimizga do'stlar davrasiga chorlab qolamiz. Bugun O'zbekistonda to'yimizga tashrif buyurgan aziz mehmonimiz Dilnoza opamizni sahnamizga chorlaymiz. Qo'shiqlarimizni Dilnoza opamiz bilan davom qilamiz. Dilnoza opa, marhamat davramizga O'zbekistondan kelibdi. Birinchi til izhorlarini eshitamiz. So'ng qo'shiqlarni eshitamiz. Qarangizlar, kelishlarga qarang, qaddi qomatlarga qarang, qizil ko'ylaklarga qarang. Ana san'atchi, mana mehmon, mana davramizga. Visol oqshomini bitganda qalam, xonanda kuylasin sidqu vafoni. Do'stlar, qadrdonlar bo'ling bu oqshom, bu ikki yoshni aziz mehmoni. Avvalambor assalomu alaykum mana shu go'zal koshonaga yaxshi niyat bilan yig'ilgan aziz mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun singlimiz va ukamizni go'zal bir nikoh kechasini birinchi qismiga yig'ilgan ekanmiz. Shu fursatdan foydalanib men avvalambor o'zim nomimdan, qolaversa mana shu yerda o'tirgan barcha aziz mehmon va mezbonlar nomidan bu ikki yoshga baxt, baxtdan taxt tilab qolaman. Do'stlar, mana bugun biz kelibmiz kelin kuyov to'yiga. Yana bir yil kelaylik jajji o'g'lon to'yiga. So'z berganingiz uchun rahmat. Bugungi to'yga kelishimizni sababchisi mani dugonam Gul. Shu gulga kattakon rahmat aytaman va bu gulni ukamizga, singillariga bo'lgan bir sovg'alari bor, syurprizlari bor. Shu syurprizlarni mani orqali jo'natmoqchiman. Ruxsatinglar bilan man avvalambor kattakon san'atkor emasman, kichkina bir havaskorman. Shu gulimizni, gul dugonamizni syurprizini ikkinchi qo'shig'im bilan hadya qilsam, ruxsat bersanglar, ruxsat berasiz. Oldindan uzr so'rayman. So'z berganim uchun kattakon rahmat. Qarang, shirin tillarga qarang. Mana do'st bunday bo'ladi. Jirakdan chiqib jirakka uradi. Mana O'zbekistonning mehmonimizga guldiroz qarsaklar. Bugun bizning hamkasbimiz, bizning birodarlarimiz, Amudaryoning suvini ichib tashlab, qizil kastimda Saparmuratjon akamiz to'yimizga tashrif buyurgan. So'zingizda baxtingiz bor, baxtingizda kasbingiz bor. Sizday inson qayerda bor? Mehnatsevar tamada. Savol kelishmasa xatir yerine olsun. Tünegan berib qo'yacağım shular ya'ni to'yga kelsin. Ilmiraman to'yga qatnashmak Allohjonim eng beter etadi. Yana bir to'yda ko'rishmak beter etadi. Assalomu alaykum davramizning hurmatli mehmonlar, davramizning aziz mehmonlari. Yine bu peşinden olduğunu yaşlı olan Taburcan Femde Şairanın durmuş balıkları bilen toy. Bir kim bu yaşlarımıza yine bu yola uzadan için kendi başka olasın diye. Yaşlar baktığının baktığına ve bakar rengi açık olsun. Boşu kumru bilece olur. Baktığına daş yarıp yayratını Boy tebiat kucak kucak kül verip kudretini aşıkı avşırır. İlmi dama tüygünü olup Gözlerini doğrayın uğrayın gözleşsin. Aylı giyiciler kim parlak yıldızlar. Baktığına bu arada tırla tırlaştı. Ömür tırım devran tırın bir. Hiç kaçırmam bir birine fireri. Ödümü de tilinki değil bağı tile. Oğdan yaşları. Vallahi murat yoruyor. Taburcan dostum baktı ol, baktı açık olsun. Şaire gelmez, baktı ol, boşanıda boşa kadar. Elmeden matı günlerde katlaşmak Allah canın öldüğü meyter etini. Ama deryanın yiğitleri, kıyıları, elmeden ehli şeyde kıldı günlerde görüşmek meyter etini. Şu tane yaşlarımız için tayaran bir acayip, hoş kıtetlerimiz var, şolarım yaşlarımız için beyan ediyor. Ama deryanın yaş yiğitleri kendi yaş kıyıları için. Elbette devletli hocam, mahfacıları, köytender, ehli yaşlarımız için şu kıtetler. Hamdam ağam hem de Celal dostumuz için. Yaş yiğitleri, yaş kıyıları. Titkin ben el havarlı, tüygü oyuncu kullanmış. Hiç yine de adam bulur mu? Tak 20 dökülü için, 7 yıllığa bakıptır. Şirine yetmek için, bir hat tarihi yıkıptır. Leyli deyip Mecnun kim? Giyin çölleri çıkıptır. Şaltenin garip için, öz canından geçiptir. Ondan beri değerlendi zamanı. Geçtiğince ay yıllar, tüy vakti türlü türlü, vakaları bay yıllar. Kıyılarımızı boşup tel bu küçük zamana. Bugün bir de atılaydılar, 3-4 günden amana. Eğer aman kıymete, onun görmeler katı, şakır şukur batıra yollarlar falan katı. Yolun var yer kıyıp, fışırdaşar mılayım. Murat canı tıpkırdı, üyül komşuyum adı Gülayım. Ne Ateş ötün Celalım. Meret bilen teşirin. Eger marojnat gelmese, on günenem koyuşarım. Yigitlerimiz her heptede bir gözeli teyyarlar, her ovada birini vefasızlık koyarlar. İlki sevdim gözeli, düzeli yer kanalı, tenşeyle bir bırakmayı, gerekimden geleyim. Indi yaşlar durmuştan getirdim men mıtanı. Görün teygün el boldy, edil oyun çok yalı. Beydip karlım alyňyz, iň belent duýgymyzy. Beydip kolum alyňyz, mukaddes söýgimizi. Yaşlarıma da odan yaşlarıma Sabırcan hem de şaire durmuş bağıt dikkat ödemi deni burada kutlu mübarek olsun. Bütün Amuderiya halkının adını toylarımızın toylaşmağını büyük bir orada dile gidyen. Bahtı olan koşa kalan bahtı yaşam. Tam o dostum toyu kutlu olsun yine buraya da toylarımız toylaşsın. Baş üstüne kardeşim. Teşekkür ederiz, sağ olun. Yana kechamizga tashrif buyurgan Safar do'stimizni davramizga taklif qilamiz. Marhamat. Ana son salom qilasiz, ha? Esselamu aleyküm, toyagim, adıgım, hanımlar ve cemaatler. Hoş geldiniz, ifade Xitoyda xahishlar bo'yicha Bahodirning Nigora degan aydınlık yerine tuttular. Bo'ldi endi sevmayman sizni, alamlardan tamam to'yganman. Har ishqimni arzuga qo'shib, ko'ksim qazib ko'mib qo'yganman. Siz malaksiz chiroyli shov-shuv, en g'aribman tag'idan sovuq, alamlardan tamam to'yganman. Nigora, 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 ey Nigora. Meyhanada sarhoş içip beni, naqlab bag'rim ezarmay, boshim yetmay, ko'nglimga yetmay, ko'ksim qazib ko'mib qo'yganman. Sizga yar aytilgan oqshom, ko'ksim qazib ko'mib qo'yganman. Sizga yar aytilgan oqshom, ko'ksim qazib ko'mib qo'yganman. Nigora, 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 ey Nigora, Nigora, Nigora. Marhamat, davrimizga chiqib, prizlaringizni o'ynab, o'ynab olib keldingizlar. Orzuqul akamizni, Bo'rigul opamizni, Feruza opamiz, Oral do'stimiz davramizga prizga taklif qilamiz san'atkorlar. Sog' bo'lib tursin. Ketdik. Shu prizni beraylik, muzika. Oral, Feruza, Bo'rigul, Arzuqul do'stlarimizni davrimizga prizga taklif qilamiz. Kim? Sen Jasur emasmi? Jo'ra emasmi sen? Kechamiz davom etadi. Muzika. Ketdik. Ismi shariflar tuzilganlar. Marhamat davrimizga. Bo'rigul, Feruza, Oral, Arzuqul. Prizini olmay qolgan aziz do'stlar, kelib olib ketasizlar. Bir yigit bir narsa so'radi. Direktor, 2 mashina olibsiz, 2 uy quribsiz, buni qayerdan topyapsiz? Aziz do'stlar, sizlar qurib beryapsizlar. Sizlar mashina quryapsizlar. Ilohim baxtimizga sog' bo'lingizlar. Uylanib beringizlar, uylaringizda to'y bo'lsin. To'ylaringizda Behruzjon akakimiz sizning xizmatingizda tursin. Kelin kuyovlarimizni davramizga taklif qilamiz. Yoshlarimizning o'ziga jon, Saida singlimiz, kelinimiz, baxtli bo'lingizlar. Davramizga taklif qilamiz. Shirinlik tortini kesamiz. O'zbekistondan kelgan opamiz bor. Aparoshka. Uzr so'rayman, boya men tabrik so'ziga chiqqan edim. Singlimizni vaqtlari yo'q ekan. Ular sahnaga chiqishlari kerak, ularga nima San'atkorlardan ham uzr so'rayman, san'atkorlarimiz hech bir onadan so'rayman. Damatimizni, kelinimizni onalari bu yoqda hammamizning onalarimiz bor. Avvalambor onalarimiz boshimiz toji. Man bugun gul do'stimizni onalardan boshlamoqchiman. Onajonlarimiz boshimiz toji, umringiz uzoq bo'lsin, kelinimiz ham, kuyovimiz ham, aziz mehmon, mezbonlarimiz, hamma onalarimiz umri uzoq bo'lsin. Kamchilik uchun kattakon rahmat. Uzr so'rayman oldindan. Başımdaki taç bir ande. Shularning bori yo'limning intizori, baxtim shularning bori yo'limning intizori. Shu kunning sabahkori, shu kunning sabahkori. Onam o'ynasin, ota onam o'ynasin, o'ynasin o'ynasin, o'yingidan to'ymasin. Shu kunning sabahkori, ota onam o'ynasin, o'ynasin o'ynasin, o'yingidan to'ymasin. Shu kunning sabahkori, ota onam o'ynasin. Anacanım, anacanım, anacanım. Cennetim gevherimsiz meni. Onajonim, onajonim, onajonim meni. Altınım, cennetim, davratimsiz meni. Altınım, cennetim, gevherimsiz meni. Mehribonim, beg'iborim, onajonim meni. Yaşlar baxt bo'ling, baxtimiz ochiq bo'lsin. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ko'rtura kelin, shu yerda to'xtaymiz. O'zlariga bezatilgan shirinlik tortini davramizga keltiringizlar. Свидетельlar. Ashna do'stlarimizni ortidan bir kichik podarkamiz bor edi. Shuni topshirmoqqa ruxsat bersangiz. Tillama chaqtirmayman. Tilla. Orijinal, qarang, Turkiyada tilla sepechka tag'yapti. Muzika. Свидетельlar hurmatiga ketdik. Davramizga pastani keltiringizlar. Nigora yil to'liq xodimlariga ichimlik tortini kelishyapti. Ana arkadaşlar şampansı. Hayır, hayır, hormatına, yollara hormatına, 50-50 olamız. To'yimiz juda zo'r o'tayapti. Oshna do'stlar shampanskiy ko'tarayapti. Tasvirga tushyapmiz, ha? Kechamiz davom etadi. Yosh baxtli bo'lsin, oshnam, sabr, kelinim, baxtimir, chiqarib. Rahmat, sog' bo'ling. Ko'taring do'stlarim, ish bu. Dunyoda sevgining borligi uchun ko'taring do'stlarim ushbu qadahni, kelin-kuyovlarimizning sog'lig'i uchun. Bugun kelinoyimizning singillaridan, Nigora singlimizdan so'z navbatini eshitamiz va nikoh yuzuklarini topshiradi. Marhamat. Nigora singlisi opasiga bugun ataylagan nikoh yuzuklarini topshiradi. Marhamat. Opajonim Shoira ve onun can yoldaşı Sabırbek can sağlık, baxt tilayman. Baxtli olun. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Qani san'atkorlar jo'r bo'lamiz, nikoh yuzuklarini topshiradi. Baxtli bo'linglar. Aziz umringiz ibratli bo'lsin. Gul kabi gullar o'tsin labingdan. Qizlar sopib olsin dilingdan. O'rgilayin kuyovlik mansabingdan, kuyovlik mansabingga havas qilaman. Uni ko'plarni past qilaman. Xudo xolasa farzandlaring to'ylarida ham o'zim rais bo'layin. Kelin-kuyovlarimizni o'zlarining do'stlar davrasiga valisga taklif qilamiz. Kelin-kuyovlarimiz birinchi valis sizlar uchun, ikkinchi valis do'stlari uchun. Marhamat. Herkes duysun ilan ediyorum. Seni canımdan çok çok seviyorum. Son nefesime, son günüme kadar kollarında yaşlanmak istiyorum. Herkes duysun ilan ediyoruz. Biz birbirimizi çok çok seviyoruz. Son nefesimize, son günümüze kadar beraber yaşlanmak istiyoruz. Beraber yaşlanmak istiyoruz. Beraber yaşlanmak istiyoruz. Sevişkenler için vals sazı, ikinci valsimiz siz için marhamat. Türkmençe aydınlar bilen Amderyalar olacak. Ömrümü sana bağladım gülüm. Dünya buslap bahtımı buldum öyüme gelin. Bahtımı seni gördüm min yarım. Oğlum aydar sen benim ömürlük bahtım yarım. Asmanla kuşum benim, sen yürüttüşüm benim. Ömrüm sana bağladım, gel sırdaşım benim. Asmanla kuşum benim, sen yürüttüşüm benim. Ömrüm sana bağladım, gel sırdaşım benim. Sen bilen karşılayan günleri, yüzü sıynap gülküyni, komşuların gülleri. Ha gel yarım, sensin dünyada varım. Taptı seni bahtını, sayan aşık olanım. Asmanla kuşum benim, sen yürüttüşüm benim. Ömrüm sana bağladım, gel sırdaşım benim. Asmanla kuşum benim, sen yürüttüşüm benim. Ömrüm sana bağladım, gel sırdaşım benim. Asmanla kuşum benim, sen yürüttüşüm benim. Ömrüm sana bağladım, gel sırdaşım benim. Asmanlı kuşum benim, sen yürüttüşüm benim. Ömrüm sana bağladım, gel sırdaşım benim. To'ylar olsun, davom etamiz. Davom etamiz, marhamat. Kadının basıp tane tane, geledi yarın tamana. Çalmaz sarhoşun gitarı, Tamara tamara tamara. Yeah! Qara, saçların qara, yomon chiroylisan, gözlerin qara. Sen canım aldın, saldın, qalem qalam qoshlaring xayolim oldi. Yonimdan qara, saçların qara, yomon chiroylisan, gözlerin qara. Qadaming bosib qara qara, kelib olmadi bana. Çalaman sen uchun gitara. Tamara, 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 tamara. Gittim ana, derdim derman gel gel bana bana. Ceylan, gönlümün sevgime bana Ceylan. Dillerim bana, dillerim bana Ceylan. Canıma hayran Ceylan. Gönlümün sevgime bana Ceylan. Dillerim bana, dillerim bana Ceylan. Canıma hayran. Marhamat qo'shmasdan yangi qo'shmasi uchun. Lambo, любишь черный ламбо, куплю тебе дома, ты моя все равно. Ламбо, любишь черный ламбо, куплю тебе дома, ты моя все равно. Моя королева, ты моя королева, эта песня для тебя, танцуй нежная моя. Моя королева, ты моя королева, эта песня для тебя, танцуй нежная моя, моя. Yaman, oynaşları yaman, karaşları yaman, kıldırmanı tamam. Yaman, oynaşları yaman, karaşları yaman, kıldırmanı tamam. Моя королева, моя королева, эта песня для тебя, танцуй нежная моя. Моя королева, ты моя королева, эта песня для тебя, танцуй нежная моя, моя. Ты моя самая красивая, ты шоколадка, зайка моя, танцуй, давайте танцуй. Ты моя самая красивая, ты шоколадка, зайка моя, танцуй, давайте. Gözümden uykularım kaçtı, Hıyanet gözlerimi açtı. Sezmeden bu yoldan karşı, Geçirmez yoldan taşı. Gözümden uykularım kaçtı, Hıyanet gözlerimi açtı. Sezmeden Kechamizni davom ettiramiz. Rahmat san'atkorlar davramizda to'ldirib o'ynagan aziz mehmonlarimiz, sog'lig'ingiz, salomat bo'lingizlar. Shuning bilan bugun bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib bordi. Endi esa yoshlarimizning davrasini yopib bermak uchun yana Jumon Choriyev akamizni davramizga chorlab qolamiz. Jumon aka, davramizda bo'lsangiz marhamat. Oltin olma olqish ol, oltin olqish bo'larmi? Jumon aka, marhamat davramizga. Yoshlarimizga davrasini yopib berib chiroyli berdilar. Aziz do'stlar, endi esa davomini Bo'g'oz ko'prida davom qilamiz va men sizlar bilan xayrlashar ekanman. Kechangiz ibratli bo'lsin. Siz aziz mehmonlarning xonadonlaringizda shunaqa to'ylar bo'lsin. Yanagi to'ylarda, yanagi yaxshi kunlarda ko'rishguncha xayr. Sog' bo'ling, salomat bo'lingizlar. Kelin kuyovlarimizni oltin ostonasiga kuzatib qo'yamiz. Geçin. O geçin alacak geçin. Ramazan. Şayra yazdım. Yazdım. Yürü Ali. Ne mi? Alın alın. Siz alın. Dur. Şırvaz ya. Çıksın yaşlı çıksın. Çıkar koyar. Durun benim batırayım. Dakika olayım da durma. Hem cakıl hem candır. Han mineli. Özür. Kamera hiçten öte. Gel gel ver. Hala. Maşın bärde. Maşına minişini alalay kapatacak o. Minele. Ramazan. Kıstır kıstır diye. Arayacağım şimdi. Öyle niye? Aydın kıstır kıstır diye bak şimdi. Özür özür. Ayttım ben sana. Hakikat içme. Hakikat içme dedim ben sana. Ayttım. Berdim, berdim bunu koy. Dekabrda 24 kengizlar shu yerga. Hadi. Sabır telefon üstünde mi? Arayacağım şimdi. Öyle niye? Biraz düşün. Ring my bell, ring my bell. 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 Sometimes you love, sometimes you don't. Sometimes you need it, then you don't. Then you let go. Sometimes we rush, sometimes we fall. It doesn't matter, baby, we can take it real slow. 'Cause the way that we touch is something that we can't deny. And the way that you move, oh, you make me feel alive. Come on. Ring my bell, ring my bell. Ring my bell, ring my bell. You try to hide, I know you do. When all you really want is me to come and get you. You close, I feel you breathe. Ne yaptın lan? Kızımdan vazgeçtiniz mi? 'Cause the way that we touch is something that we can't deny. Oh yeah. And the way that you move, oh, you make me feel alive. So come on. Surata seyredin, surata. Bana seyredin bana. Surata. Bana seyredin bana. Say you won't.